O'zbekiston Respublikasi harbiy sudida o'tayotgan yopiq mahkamada prokuror suddan general Hayot Sharifxo'jayevni umrbod qamoq jazosiga hukm qilishni so'radi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Prokuror talabi haqida ozodlikka ma'lum qilgan sud jarayonidan xabardor adliya tizimi xodimlaridan birining aytishicha, prokuror umrbod qamoq jazosini sudning 21 yanvar kungi majlisida so'ragan. Ayni xabarni Ichki ishlar vazirligining matbuotga ma'lumot berish vakolati yo'qligi uchun ismi sir saqlanish sharti bilan gapirgan yuqori martabali zobita ham tasdiqladi. Shu paytgacha bu zobit bergan ma'lumotlar, jumladan sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov qo'lga olingani haqidagi xabar keyinchalik rasman o'z tasdig'ini topgandi. 52 yashar MXX generali Hayot Sharifxo'jayev adliya tizimi xodimiga ko'ra mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish, jinoiy guruh tuzish, tovlamachilik, qiynoqlar qo'llash va begunoh insonlarni javobgarlikka tortish singari qator jinoyatlarda ayblanmoqda. MXX shaxsiy tarkib xavfsizligini ta'minlovchi nazorat xizmatining sobiq boshlig'i Hayot Sharifxo'jayev o'tgan yil 30 martda Toshkent shahar Chilonzor tuman soliq departamenti sobiq boshlig'i Ziyodulla Inog'omovning bergan ko'rsatmasi asosida hibsga olingandi. Ayni kunning o'zida DXX generalining Toshkentning Mirzo Ulug'bek tumanidagi hovlisi va sobiq turmush o'rtog'ining Toshkentning Beshyog'och dahasidagi kvartirasida tintuv o'tkazilgan. Hayot Sharifxo'jayev oxirgi 4 yil ichida 2 marta hibsga olindi. Dastlab 2015 yil bahorida korrupsiya va davlat mablag'larini o'zlashtirishda gumonlangan Hayot Sharifxo'jayev ustidan tergov ishi qo'zg'atilgan, o'sha paytda uning hibsga olingani xabar qilingan, lekin qachon qo'yib yuborilgani noma'lum qolgandi. 2015 yilning yozida Hayot Sharifxo'jayev egallab turgan lavozimdan olingani ma'lum bo'ldi. General Sharifxo'jayev va uning ukasi endilikda MXX sobiq polkovnigi Javdar Sharifxo'jayev O'zbekiston sobiq prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovani jazolash ma'rakasi boshida turgan mulozimlar sifatida ko'riladi. 2013 yil dekabrda O'zbekiston sobiq prezidentining qizi Gulnora Karimova Turkiyaning Hurriyat nashriga bergan intervyusida Hayot va Javdar Sharifxo'jayevlarning korrupsiyaga aralashgani haqida gapirgandi. Hayot Sharifxo'jayevning ukasi Javdar Sharifxo'jayev mansab vazifalarini suiiste'mol qilish, korrupsiya va yana qator jinoyatlarda aybdor deb topilib, 16 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Hayot Sharifxo'jayev O'zbekiston mustaqilligining 16 yilligi munosabati bilan shon sharaf ordeni bilan taqdirlangan. Ikki oilasidan 4 o'g'li va 1 qizi bor.